Arobiy bilan nima uchrashib qoladi Asma'iy. Qayerdan kelyapsan deydi Arobiy. Desa, Qur'on tilovat qilingan yurtdan kelyapman deydi. Rahman gapirgan yurtdan, Makkadan. Xudo gapirdimi deydi. Arobiy endi yangi hali tobiinlar payt. Gapirdi Alloh taolo desa, bitta o'qib berchi menga deydi. Zariyat surasida sizlarni rizqinglar osmonda deyapti Alloh taolo. Oyatda keldi, deydi. Bunda nima ekan men shubha qilib yuribman deb turib, tuyasidan tushib, tuyani so'yib ehson qilib atrofidagilarga. Haligi odam shunaqa mahkam berilib ketadi dinga. Rizqim Allohda bo'lsa, bunchalik dunyo qo'yman. Endi muammo joyini aytaymi? Rizqingizni berayotgan zotga nima qilyapsiz degan savol. Baxilligimiz shunda deyapti. Masalan, har kuni birov sizga 1000 so'mdan beryapti. Sizni shunaqa maqtaydi deyapti. Ya'ni o'ta yo'qchilikdan aytmoqchi bo'lganim. Endi siz bilan menga Alloh taolo nima rizq berib yubormayapti? Alloh taolo ne'matlarini sanab tugata olmaymiz. Lekin ming afsuski, unutib qo'yamiz ekan. Haligi arobiyni nimada vaqt o'tib Ka'bani oldida ko'rib qoladi-da, ozib to'zib ketgan ibodatga berilganligidan. Keyin so'raydi, yana o'qib bermaysan menga deydi. Yana shu surani o'qiydi. Oyatdan keyingi oyat nima bilasizlar? Yer va osmonlarni yaratgan Allohga qasamki, sizlar aytayotganday bu haq, bu rizq deyapsiz Alloh taolo. Deganda haligi arobiy nima uchun Alloh qasam ichdi? Kim Allohning g'azabini keltirdi deb yuragi o'lib qolgan ekan. Alloh qasam ichyapti-da. Fa va robbis samai val ard. Bu haq, bu rizqinglar aniq deyapti Alloh taolo. Allohga qasam aniq deyapti-da, mana Allohning qasami. Ya'ni bu yerda mana Hasan ibn Sahlning so'ziga e'tibor beringlar. Baxillik yig'indisi nima ekan? Allohga yomon gumonda bo'lish. Oy, bandan beraman, sen beraver desa, rostdan berasanmi xudoyim deganga o'xshayapti bu.